Izlab izlab biz oxiri armiyani topib keldik. Shu yerda bitta jigar bor. Oppa, ketdi. Qizimaymiz, qizimaymiz, qizimaymiz. Nima bo'ladi endi? Oppa! Lekin biz o'lmaydigan ko'tarib olganmiz. Tosh mashinada. Tananni. Uy bila. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Uy. Problema bormi? Hammasi bir-birini urib o'ynaydi bu yerda. Hop, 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 hop. Oy, harom, tayda qolib ketdim. Tur, uy. Короче, bu yerda umuman iloji yo'q-da. Bitta qo'lda o'ynab, bitta qo'lda videoga olishda вообще iloji yo'q. Lekin mana shu armiya bo'ladi, gitani armiyasi bo'ladi. Shuni eslab qolsanglar, mana tanklar uraveradi, uraveradi. Mana. Mana dang'iratishaveradi. To'g'rimda ham mana hamma yo'q. Kech payt bo'lganiga uncha odam ko'p emas, lekin qizillar yetarli.